Allohning la'nati bo'lsin pora beruvchi va pora oluvchiga degan ekanlar. Pora beruvchiga ham, pora oluvchiga ham. Biz faqat birodarlar o'sha pora olgan odamni yomon ko'ramiz. Pora olgan odam gunohkor bo'ladi degan narsa miyamizga o'rnab qolganda, noto'g'ri fikr, noto'g'ri tushuncha. Pora olganning gunohi ham bir, pora berganning gunohi ham bir. Ha? Birodarlar, poraxo'r poraxo'r bo'lib tug'ilmaydi deydi. Balki poraxo'rni kim poraxo'r qiladi? Pora bergan odam. Ming pora olmaydigan odamga ham nima deyapti? Hozir porani yangicha nomlar bilan nomlab olganda, hadiya bu deydi. Sovg'a bu deydi. Hadoya, pora emas bu, hadiya deydi. Tuhfa deydi. Shuni oling deb sekin-sekin o'rgatadi. Ki olib, zo'rakanu deydi, oylikka qarab o'tiramanmi? Bu oylik olib qachon uyimni bitiraman? Qachon mashina olaman? Ishdan bo'shab ketib qolsam nima bo'ladi deydi-da, olib kelaver. Har qancha bo'lsa keyin olaveradi. Milliard milliard so'm bilan tushyapti. Haligi dollarga hisoblasangiz, ancha milliard so'm bo'lar ekanda uni, so'mga hisoblasangiz. O'shunaqa bilan qo'lga tushyapti-yu. Nimaga? Oylikka qarab o'tiramanmi deydi, tezroq uy quray, mashina olay, bitiray deydi. Demak, siz bilan men poraxo'r qilamiz-da, berib o'rgatib. Ya'ni pora beruvchi, pora oluvchi. Yana ikkalasini o'rtasida roish degani ham bor. Roish degani pora beruvchi bilan pora oluvchining o'rtasida vositalik qiluvchi. O'rtakash deb qo'yadi-yu bizda. Ha? Meni tanishim bor. Soqqasini bersangiz, o'g'lingiz o'qishga olib kirib qo'yadi. Ishingizni xalqqa beradi. Deydi-da, ha, pora beruvchi odamdan pulda olib, gaplashib, pora beruvchi oluvchiga beradi. Shuni ham la'natlagan ekanlar. Shunga ham Xudoning la'nati bo'lsin. Demak, pora beruvchi ham, oluvchi ham o'rtada, ikkalasining o'rtasida vositachilik qilib, pora beruvchi bechara u pora oluvchini ham tanimaydi. Mana bu o'rtakash pora oluvchi odam 5000 bersin, o'qishga olib kirib qo'yaman desa 7000 deyapti deydi. Olib 2000ni cho'ntakka urib 5000ni berib undan ham oladi. Ikkalasidan ham yomon o'zi aslida o'sha o'rtakashlar bo'ladi. O'shanga ham dinlar Xudoni la'nati bo'lsin. Pora beruvchi ham, pora oluvchi ham do'zaxdadir degan ekanlar. Ikkalasi ham do'zaxda, pora bergan ham, pora olgan ham. Endi mana shunaqangi qonunlar chiqib hozir poraxo'rni ushlasa bunday bunday deb mukofotlar berilyapti boshqa. Lekin poraxo'rlikni, korrupsiyani oldini olish uchun o'sha pora bergan odamni ham ushlab unga ham jazo qo'llash kerak. Chunki u bermaganda u olmas edi-da. Shuning uchun hushyor bo'lish kerakki, bu ishdan birodarlar, oluvchi ham, beruvchi ham do'zaxda. Xo'p, poraxo'rlikning yana bir ko'rinishi vazifador mas'ul shaxslarning aslida o'z zimmalaridagi ishlarga ham sovg'a, hadiya olishlaridir. Mana shu joyda muhtaram birodarlar, tushunishimiz uchun bitta misol keltiraman. Masalan, doktorlar bora, o'sha xususiy klinika bo'lsin yo davlatni poliklinikalarida ishlaydigan doktorlar bo'lsin. Davlat tarafidan katta oylik oladi, 4 million, 5 million oylik oladi. Kasal ko'rganligi uchun, kasal davolaganligi uchun nima qiladi? Davlat unga oylik beradi. Lekin o'zi o'sha davolash, bemorni qarash, ko'rish, tekshirish uni zimmasidagi vazifa uni, shunga oylik olyapti. Lekin kelgan bemordan yana ustiga nima qiladi? Hadiya yoki sovg'a oladi. Bu ko'p tarqab ketgan. Nima ko'rinib chiqsak ham darrov nima qilamiz? Bunday qilib 10 ming, 20 ming berib qo'yamiz. Ana shu ham mumkin emas. O'zini zimmasidagi vazifani ado qilishlik asnosida yana pul ham olyapti-da, hadiya sovg'a. U hargiz mumkin emas birodarlar.
vazifador kishi, mansabdor odam, muhtaram birodarlar, shu zimmasidagi vazifani ado qilish asnosida hadiya tuhfa olmaslik kerak. Nima deydi? Yegan og'iz uyalar degan gap bor-ku. Berdimi, sekin-sekin ertaga haligi odamga ro'para kelganingizda, ko'zingiz tushganda xijolat bo'lishni boshlaysiz-da. Shuning uchun mana bu faqat doktorlar emas, boshqa sohalarda ham, masalan, o'qituvchilar desmi, qaysi vazifada ishlamasin, oyligidan tashqari oladi. Yana nima deb qo'yadi uni nomini? Levi deb qo'yadimi? Ana shular murodallar mumkin.